Inson ruhida ham qiyomatlar bor. Og'ir sinovlar bor. Sinoatlar bor. Muhabbat sal chalg'ib turgan mahalda sezilmasdan o'tgan xiyonatlar bor. Mehr berolmasang, qiynoqqa ko'ndim. Diydor berolmasang, firoqqa ko'ndim. Sen meni boshqaga berma. Iltimos. Boshqaning qo'lida kelmaydi o'lgim. Ularda boshqacha itoatlar bor. Menga o'xshamasin mehribonlaring, o'rnimni bosmasin qadrdonlaring. Chiqib qolaman-ku unda yodingdan. Mensiz o'taverar ming bir oylaring. Menda g'alat-g'alat shikoyatlar bor. Men shirin sog'inchni Xudoga aytdim. Sendan boshladim-da, senda tugatdim. Ko'nglini kul bosgan kimsalarga emas, bog'dan yelib kelgan saboga aytdim. Xudoga aytdim men. Xudoga aytdim. Shul sabab duoda ijobatlar bor. Inson ruhida ham qiyomatlar.